Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Siz futbol olami kanalidasiz. Agar sizga tezkor futbol yangiliklari kerak bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling. Biz video rolikni boshladik. Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Milanning Inter jamoasi himoyachisi Milan Skriniar yozda APL klubi futbolchisiga aylanishi mumkin. Bu haqida Tutto Sport nashri ma'lum qilmoqda. Manbaning ma'lum qilishicha, himoyachi bilan Manchester City klubi qiziqib qolgan va allaqachon ilk rasmiy taklifni jo'natgan. Milan klubi o'z himoyachisi uchun shaharliklardan 70 million euro talab qilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq himoyachi bilan Ispaniya grantlari ham qiziqqan, biroq ular uning transfer narxi bilan muammo bo'lgani bois transferdan voz kechgan edi. Angliyaning Manchester United jamoasi yozda Federico Bernardeschi bilan shartnoma tuzishga yaqin turibdi. Daily Star nashrining ma'lum qilishicha, aslida ingliz klubi Jadon Sanchoni sotib olmoqchi edi, biroq uning uchun klubda 130 million euro yo'q. Shu sababli klub bor e'tiborini Juventus yarim himoyachisiga qaratmoqchi. Manbaning ma'lum qilishicha, Turin klubi o'z futbolchisini 35 million euro evaziga sotib yuborishga tayyor. Fransiyaning Monako klubi yozda Torino hujumchisi Andrea Belotti bilan shartnoma imzolashi mumkin. Leiden Sport nashrining ma'lum qilishicha 26 yoshli hujumchi yozda Monakoni tark etishi kutilayotgan Wissam Ben Yedder'ning o'rnini egallashi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, fransiyalik hujumchi uchun La Liga'ning bir nechta klubi va APL'dan takliflar mavjud. Ben Yedder'ning agenti ham u Liga 1'da qolmasligini rasman ma'lum qilib bo'ldi. Ispaniyaning Celta jamoasi Fyodor Smolovning kelajagi borasida yakuniy qarorga keldi. Championat nashrining ma'lum qilishicha, Ispaniya klubi rossiyalik hujumchining transferini sotib olishga qaror qilgan. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli futbolchi La Liga'ning 6 uchrashuvida maydonga tushdi va bitta golni o'z hisobiga yozib qo'ydi. Juventus hujumchisi Ronaldo jamoani tark etishi mumkinligi haqida yana bir marta xabar tarqatildi. Radio Rossiyada tarqatgan xabarga ko'ra, joriy mavsum so'ngida Portugaliyalik futbolchining Turindagi faoliyati yakuniga yetadi. Avvalroq may oyida 35 yoshli futbolchi Keksa Seniora safini tark etishi mumkinligi haqida ilk marta xabar tarqalgan edi. Ronaldo 2 yillik faoliyati davomida Juventus safida barcha musobaqalar doirasida 75 ta o'yinda maydonga tushib, 53 ta gol urdi. Turinning Juventus klub hujumchisi Paolo Dybala klub rahbariyati bilan yangi shartnoma borasida muzokarani davom ettirmoqda. Bu haqda La Gazzetta dello Sport nashri yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, tomonlar shartnomaning moliyaviy shartlari borasida kelisholmayapti. 26 yoshli hujumchi yillik 15 million euro maosh olishni istamoqda. Bu borada A Seriyada faqat Ronaldo ko'proq maosh oladi, 31 million euro. Ma'lumot uchun, hozirda Dybala Juventusda 7.3 million euro maosh oladi. Turinliklar Paolaga 12 million euro maosh taklif qilmoqda. Liverpool yarim himoyachisi Jorginho Wijnaldum bilan yangi shartnoma borasida muzokara o'tkazmoqda. Bu haqda Britaniya matbuoti yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Wijnaldum Anfield Road'da 2024-yil 2025-yilgacha qolishi kutilmoqda. Tez orada yangi shartnoma borasida rasmiy ma'lumot beriladi. Eslatib o'tamiz, 2019-2020-yilgi mavsumda Wijnaldum APL'da 28 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urishga erishgan. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.